Egilib bukilmaysiz, sajda qilmaysiz. Voy. O'ng ko'zda o'rta qismida dog' bor. Prямо qaraganda Shunday. siz ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi. Faqat yonbosh bilan bu yoqqa qarab. yoningiz ochiladi, o'rtada markaziy qismidagi chandig'i hisobiga u xalaqit qilaveradi. Uni tuzata olmaysiz. Hozirgidan o'zgaradi inshaalloh, lekin o'rtadagi chandiq bor, qora dog' bor sizda. U ketmaydi. Chap ko'zga zo'r gavhar qo'yish kerak, chap ko'zga. Endi chap ko'zda umidimiz katta. Lekin o'ng ko'zga unaqa qimmat gavhar qo'ygan foydasi kam. O'shaning uchun 8-9 millionlik gavhar qo'yib beramiz. Bu ham Angliyaniki yoki Germaniyaniki gavharlar bor. Monofokal gavhar qo'yamiz. Qo'ygandan keyin ham kukulkaga o'xshab tekisgina yurasiz. Egilib bukilmaysiz, sajda qilmaysiz. Voy. Shunaqa Faqat namoz. bir oycha o'tirib o'qirasiz. Hozir gavharingizni emissionga bilan qo'yib beramiz. Qo'yib bergandan keyin 1-2 haftadan keyin ko'z orqasini tikamiz. Ikkita ko'znikin bitida. Tushundingiz? Uni bu yerda tikib bersak ham bo'ladi. Siz dushanba kuni Toshkentga oldimga o'ting.